Diqqat aholiga shoshilinch xabar. O'zbekistonda endi bu ishni qilsangiz 13 million 600 ming so'mgacha jarimaga tortilasiz. Bu xabar ayol va qizlarga tegishli. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Azizlar, sizlarga sifatli va hamyonbop narxlarda Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Narxlari 1 metr kvadrat uchun 400 ming so'mdan boshlanib 2 million 600 ming so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatib berish mutlaqo bepul. Do'stlarimiz bir necha yillik tajribaga ega. Ekraningizdagi ushbu raqam orqali bog'lanib, tezda to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Ayolingiz yoki qizingiz telefoningizni tekshirsa va yoki shaxsiy yozishmalaringizni o'qisa 13 million 600 ming so'mgacha jarima to'laydi. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi qonunning 46.1 moddasiga asosan shaxsiy ma'lumotlaringizni sizni roziligingizsiz yig'ish yoki tarqatish 10 barobardan 40 barobargacha, ya'ni 3 million 400 ming so'mdan 13 million 600 ming so'mgacha jarima to'lashiga sabab bo'ladi. Videoni telefoningizga qiziqadigan ayolingizga yoki qizingizga jo'natib qo'ying.